Salom, millionerlar! Videoni oxirigacha ko'ringlar. Uchta bo'g'oz mol har xil narxda. Hamyon bor. Assalomu alaykum. Ma'murjon, yaxshimisiz? Bizda uchta eksklyuziv bo'g'oz mollarimiz bor. Boshidan tushuntirib keting. Bunimiz necha oylik bo'g'oz? Bunimiz 7 oylik bo'g'oz. Nechta tuqqan? Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz, a? Puli nechi pul? Puli 25 million kami bor. 25 million kami bor. Xayr qilib beramiz, a? Ikkinchi molimiz? Ikkinchisimiz швед порода. Швед, tish bosgan, bosmaganmi? Tish bosmagan, tish butun. Tish butuni. Necha litr suti bor? 4 litr suti bor, 3 litrga beramiz. Nechinchi tug'ish dedingiz buni? Uchinchi tug'ishi. Uchinchi tug'ishi. Bu olib Toshkent порода mizchi? Buni yoshi bir xil ikkalasini. Tishi butun buni ham. Xohlasa qonida uchinchisi. Buni nechi pul deyapsiz? Bunisini 30 million kami bor. 30 million kami bor. Obunachilarga xayr qilib berasiz, xudo xohlasa. Beramiz. Boshidan bor o'zimda. Доставка sini vodiy bo'ylab доставка qilamiz. Qaranglar, ushbu mashinada aytgan joyingizga yetkazib beradi, o'zini mashinasi bor. Bu Toshkent порода mizchi? Toshkent порода miz 29,5 million kami. 29,5 million. Agar obunachilar kelsa, 29 millionga berib yuborasizmi? Uni ham o'ylab ko'ramiz. Qaranglar, obunachilar. Bu mol haqiqatdan noodatiy Toshkent порода, eng yaxshimiz deyapti. Pulini bir qator eshitdinglar. Kerak bo'lgan odamlarga telefon raqamlarimiz: 93 93 kodi bilan 250 250 17 10. 17 10. Manzilimiz qayerda? Mabodo uyimizga kelamiz desa. Manzilimiz Andijon. Andijon viloyati, Shahrixon tumani, O'rta Sharxon, O'rta Sharxon, Xo'ja mahalla. Xo'ja mahallada ekan. Kelaverasizlar, har biriga отдельно отдельно xayr qilib beradi. Bular mutlaq zo'r sifatli molni do'stim sizlarga yetkazib beradi. Dehqonchilik bular. Hammasi dehqonchilik ekan. Agar video yoqsa, like bosib qo'yinglar. Do'stimizni Instagram, Telegram raqamlarini sizlarga qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol savdolashib, xohlagan summalaringizni aytib olaverasizlar. Xudo.